Rost ham gapirtiradi, kuldiradi ham, hamma tomondan bor. Choyimiz ham quyib berganimiz ana shundanda. Mana rangi beqijoat tursa chiqaveradi. Haqiqiy limon rang bo'lib chiqadi. 110imiz eng yirigi. Choyxona joyi eng yirigi. Qaymog'i. Chavrasi, chavrasi. Bering tamaki. Tavakkalmas, iching buni. Maza qiladi. Buni bu yerdagilar ha ko'pchilik olishdi. Kichigi har safar tugaydi. Eng birinchi o'rinda kichigi tugaydi. Ha? Без бонус 40 ming sotganmiz. 45 mingga oldim. Choylarimiz bexijolat. 200 gramm bo'ladi, u nargisi 100 gramm, tog'a. 3 ta 7 Dubai Tea Premium choylarimiz. 4 ta xususiyati bor. Qon suyultiradi, asab tinchlantiradi, sahri bo'lsa tushiradi. Hamma tomonlama bor. Rost ham gapirtiradi, kuldiradi ham, hamma tomondan bor. Chamasi 2 marta damlasangiz rangi ta'mi chiqaveradi. O'zi bunaqa.